Manik Shoket. Voy, xursandman tanishganimdan. Men bilan qarang yaxshiligini. Xo'p, nima o'qiysizmi? Uydaman, uyda o'tiraman, ojonim qo'llaridaman. Mamni qarang, sifat yaxshimi-kim buni ham? Kelinimizga yangi ekansiz. Ha, kelinlarim, kichkina kelinlarim. Uyda zerikib qolmayapsizmi? Yo'q. Siz rostdan kelinlaringiz? Yo'dugonalarimsiz? Yo'q, kelinlarim. Qoyillik. Dugonasi yo'q chirkansiz kelinimiz. Yo'q, unchalik emasdir. Yo'q, rostdan. Ko'ylagim yaxshi ekan, skiu. Kiu bolaning o'rtog'imisiz? Biladim. Bo'ylariga ham to'g'ri keladi, razmerlari shunaqa. Ha, u bemalol kostyum shimlari bilan chiroyli turadi, bemalol. Rangi ham yaxshi ekan. Yoqdimi sizga? Yoqdi. Dadamiz bir xil ekanmi deyman-da? Dizayner emasmisiz? Nobod. Yo'q, dizayner emasman. Faqat kiyim tanlashda juda ham ranglarning yorqinligiga qarab tanlayman. Og'ayningizga razmeriga to'g'ri keladimi? Yoqadi, yoqadi. Yoqarmikan? Hali yana o'zi ko'radi, aylanib. Shu, shuni olsa bo'larkan. Bo'lsa bo'larkan-da. Endi yigitlarning ichida ham qalamchilar bor-da. Shuni oilasini bir, ha? Mana ko'p ko'rganlar bular. Shuni oilasini bir parokanda qilmaymizmi? Bir xotinini o'yin qilib ko'rmaymizmi? Yigitni maqsad sindirishdi. Shuni qanaq sindiradi yigitni? Hech o'zini sindira olmadi. Endi ayoli ikkinchi yarmi bor. Uni yo'lga qo'lga olsa, yigit sinadi-da o'z-o'zida. Har doim bir qadam bosayotganda qani men shu ishni to'g'ri qilyapmanmi deb o'ylash kerak. Natijasi nima bo'ladi? Agar erkak o'ylangan bo'lsa, xotinim bo'lib qolsa nima bo'ladi? Bu oila ikkala oila buzilib ketishi mumkin. Bir yo'lakay. Shuning uchun hamisha erkak erkakligida ayol kishi ayolligida tursa, o'rtada hamisha parda borligini hech qachon unutish kerak emas. Ha. Ko'pni ko'rgan kattalarning gaplarida jon bor albatta. Ertasini o'ylamay bosilgan har qanday qadam boshi bir ko'chaga kirib qolishiga sababchi bo'ladi. Turmushdagi yosh kelinning begona yigit xushomatlariga taslim bo'lib, bir oilaning dars ketishiga sabab bo'lgan holatlar borasidagi murojaatlarni ko'zguga solar ekanmiz. Voqealar rivojidagi xatti-harakatlar kishini ajablantiradi. Xo'sh, shu yoshga qadar uylanmagan yigitning yoki erli, uning ustiga 2 nafar farzandi bor juvonning maqsadi nima edi? Har holda ishq muhabbat emasligi ayon. Kuzatamiz, maqsadlar ana shunda ayonlashadi. Bu yo'llarda kamchilik qolmadimi? Yo'q, hammasi chiroyli. Munira xon, o'zi kim bo'lasiz? Xudo xolam. Yo'q, balani hammalarining qizi bo'laman. Ha. Hammalarning qizlarimisiz? Qo'llaringiz dard ko'rmasin, hammasi chiroyli chiqdi. Rahmat. Yoqdimi sizga? Yoqdi, juda ham yoqdi. Xudo xolamga ham yoqarmikan? Yoqadi, yoqadi. Hozir men chaqiraman. Yaxshi bo'lar, chaqiraman. Bo'ldi, tugatdim shumi? Matlardir. Ye, xormang, xormang. Kelin poshsha, charchamadingizmi? Yo'q. Juda chiroyli bo'pti, mana mantlari ham to'g'ri bo'pti, juda chiroyli bo'pti. Ko'nglim deyday bo'pti. Yoqdimi sizga? Ha, yoqdi. Qo'l ko'zingiz dard ko'rmasin. O'zingiz hammasini o'zingiz tikdingizmi? Ha, o'zim tikdim. Mening xonam xabari bor bundan. Baraka toping, iloyim. Tan joningiz sog' bo'lsin. Rahmat. Qudalarim ham tan joni sog' bo'lsin. Iloyim bolalarim shu yerda baxtli bo'lsin, qo'shqarisin. Qaynisinim yugurib-yugurib xizmatingizni qilib, shu ko'ningizdagidek kelin bo'lsin. Iloham. Aytganingiz kelsin, baxtini bersin bolalarim. Xudo xolam, menga javob berasmi? Endi men boray. Ketasmi? O'tirmaysizmi? Choy ichmaysizmi? 2 kundan beri shu yerdaman. Bolalarim bor, bormasam. Qaynisingizni uzatish osonmas, ana shunaqa xizmatlari bilan. Yanga, endi sizga mashina kerakmi?
Az maşina mı? Kim olur? Ya assalamu aleyküm. Eyvaleyküm assalam. Yaksınız. Serçemezsin. Hareketle bile. Serçemezsin. Kele yaşımızı ile. Ya Abdullah ha şutta mı deyiz? Yaksınız. Serçemezsin. Rahmat. Bu serçemez bu ne? Rahmat rahmat. Serçemezsin. Serçet koyuş mu yaptı mı? Yok yok. Bu çırali göptü mü bile ha? Ana kara. Abdullah ha'nın kolları gülerken. Şunlar çırali mı? Abdullah ha şunun da kabiliyeti var iken bilmiyor gene geldi. Ana karayın karayın. Aile. O da alın mı böyle? Kimge maşini gerek? Bu Maftun Ağa'nın abarıp koyuş gerek. Bu nende abarıp da şeydi gen. Özüm abarıp güleri kuzatıp koyamam. Kuzatıp kelamız mı? He Maftun Ağa buldunuz mu? Buldum. Ha kiyisiyiz ki et bu. Mayla. O da alın mıydı o? Mayla yakışır. Rahmat rahmat. Yakış kulla da koşun. Umruz zavab olsun. Hop mayla. Kudalarımge salamdır. Hop mayla. Hop mayla. İtken mayla. Barıyla uzayla. Hop mayla. Hoş geldin. Şipsiz, çöçsiz bularda. Hop mayla. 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 Telefonlaşalımız. Hop. Yürek alıydı. Çerçemeyemiz mi? Yo, uluğ bey. Şu ortağını çö. Ano kelinga qarashi bejo. Yo'q, oyi, nima deganingiz? Unaqa bo'lamas. Nega yo'q deysan, bolam? Tunov kuni kelganda hamchi shunaqa ko'zini uzolmay o'tirdi-di. Mani yuragimga qulg'ular tushib qoldi. Qudalarni oldida sharmanda bo'lmaylar yana. Yo'q, men bizaga gap deyadi. Yuzimiz shuvut bo'lmasin bularni qilig'ida. To'g'inga gapirib qo'ygin, xo'pmi? Nimaga shu paytgacha uylanmadi bu? Endi 8-2 million vaqtda o'rtoqlarim ham ko'ryapsiz. Ani ichiga kirdi bu, bu sizlardan katta-ku bu bola. Katta bo'lgani bilan, baribir biza bilan o'sgani uchun endi bizani yoshimizdagi bola endi uylanmoq. Yo, 1-2 eshitdim. Har xil xotinlar bilan aylanishadi deb bir gapirishuvdi. Shuning uchun juda ehtiyot bo'lgandi. Nechindan beri taniyman-da buni, agar bilardim ko'p. Menimcha endi fikrini bildirib, kuyovni onasi o'rtog'ingni shunaqa qilyapti. Shunaqa gaplar oralavatdi. Sen o'z fikringni bildir. Ertaga bitta oila buzilmasin degan fikrni o'g'li etish kerak, mening fikrim. Men shunday degan bo'lardim. O'tirib olsin Maftunaxon. Ha, o'tirib olsin. Oldiga o'tirsangiz bo'lardi. Yo'q, shu ham yaxshi. Mayli, qulay bo'lsa bo'ldi. Qulay. Kech bo'lib ketdi. Kech bo'lib ketdi, faqat tezroq hayding. Oyjon o'ldirardilar. Xo'jayinchi. Xo'jayinimmi? Bilanlar yo'q, bu yoqqa kelganimni faqat kech bo'lib ketdilar-da. Maftuna ha, qo'lingiz gul ekan, lekin ko'rib hayron qoldim lekin. Uylanganmisiz? Yo'q hali. Voy, nimaga hali ham uylanmaganmisiz? Endi oldin oyoqqa turaylik. Sizdek yigit-a, mashinalarni buni beribsiz chiroyli qilib mana. Endi biznes qilish kerak. O'zimga o'xshagan biznesmen ekansiz o'zingiz. Bunda kelin bolaga yetasiz, men o'zim pardalaringizni tikib beraman. Eh, Maftuna ha, hali uylanmaganman-ku. Xudo xolasa endi yaxshi qiz uchrasa uylanmoqchiman. Zakazlar bo'lsa, hamkorlikda ishlasak bo'larkan, ikkalamiz. Xudo xolasa. Yaxshi. Yaxshi bo'lardi. Lekin bugun yomon ochilib ketibsiz lekin. Nega? Har doimgi deyman. Har doim shunday yuring. Xuddi meni oldindan ko'rib yurganingiz, bugun yomon ochilib ketibsiz. Endi bilmayman, men har doim sizni ko'rgandayman. Shuncha menga yo'q, menga shunaqa tuyulyaptimi? Sizni ham istaringiz qanaqadir tanish. Yoqimtoy yigit ekansiz. Kuyov bola ham shunaqa quvnoqmi? Ha, o'zimga o'xshagan. Kattalarda shunday bir gap bor. Yolg'iz qolgan begona erkak va ayolning uchinchisi shayton bo'ladi. Uning makriga tushib qolish ehtimoli kuchliroq. Baxtga qarshi xuddi shunday bo'ladi. To'y bo'lib o'tsa hamki, ularning telefon orqali diydorlashuvi tugamaydi. Telefon orqali yozishmalari ularni yanada bir-biriga yaqinlashtira boshlaydi. Shavkat aka, qarang, kipriga ektirdim. Yarashtdimi? Ha, salonga boruvdim, ektirib keldim. Ha, bu vaziyatda demak, kelin tobora hali o'ziga aro berishi boshqasi er uchun emas. Demak, hali begona yigit uchun shunday qilsa, uni ko'ziga chiroyli ko'rinaman. Go'yoki o'sha umman baxtni osmonda uchaman deb o'ylaydi. Uchmaydi, chunki birinchidan u oilalik ayol. Ikkinchidan uni farzandlari bor. Endi qaynona qaynota uni ne umidlar bilan kelin qilgan edi. Kechqurun nima deb yozdingiz? Voy, biram uyalib ketdim. Siz gapiryapsiz, men hayajonlanib. Nimaga unaqa deysiz? Oyjonim bilsa o'ldiradilar-ku, kipriga ektirganimni.
O'z ko'zim shunaqa, endi ko'ryapsizmi ko'zimni? Bir narsa so'ramoqchi edim sizdan. Ana, kuyov bolamiz sezib qolmadilarmi o'rtog'ingiz? Sezib qolsa o'ldiradi oycham, ikkalamizni ham o'ldiradi. Meniku qayda boradi aniq. Yo'q. Assalomu alaykum oycham. Alaykum assalom. Nima qilib o'tiribsiz? Hech qo'lingizdan telefon tushmay qoldi-ya? Nega unaqa deysiz? Oyjon, Laylo-ku. Laylo telefon qildi. O'shanga gaplashib o'tiruvdim birpas. Xamira mashguncha. Menga qarang. Kipri ulab oldingizmi? Yo'q, oyjon, tush surganman-ku. E, qanaqa tush? Yo'q, tush o'stiradi-da kiprini faqat. Shunga sizga shunaqa tuyulgan bo'lsa kerak. Sizchi, mana shu 2-3 oydan berichi yomon o'zgardingiz. Yo, nima qildim, oyjon? Nimaga unaqa deysiz? Araqa taraqa beraydirgan bo'lib qoldingiz. Yo, unaqa emas, oyjon. Qo'lingizdan telefon tushmaydi. Yo, nimaga o'zgaraman, oyo? O'zi nima demoqchisiz? Nima derdim? To'g'risini gapiryapman. Siz bunaqa emasdingiz. Har doimgi deyman, oyjon. Eringizga ham bir normal muomala qilmaysiz. Nega yaxshi muomala qilmaymi? Nimaga norozi bo'lasiz? Yaxshi muomala qilganingizdan kir yuganizga 3 kun bo'ldi, bilasizmi shuni? Hali ham o'g'limni ko'ylaklarini dazmol qilmayman. Hozir qo'yaman, 3 kundan beri ishga bormayotganlarga telefondan bo'shamaysiz. O'tiring, mana shu o'rtoqlaringiz bilan telefonlashib o'tiring. Hozir telefonni ham gaplashmaymi? Ozgina bo'sh vaqtim bo'lganda gaplashdim Laylo bilan. 3 kundan beri gaplasha olmayotgan. Na kechasi qo'lingizdan tushyapti, na kunduzi. Mana 2 marta ovqatni ham kuydirib yubordingiz. Riyo degan narsa bordi. Sizga qarab bir gapiradi, unga qarab bir gapiradi. Ey baraka topkur, umid bilan kelding. Ham qonuniy, ham shariy jihatdan nikohiga o'tding. Bo'ldi endi senga boshqa nomahram. U ko'ngil xushliging bo'ldi, ayoda qoldi. Kelinlarni yurish-turishi, bo'yanishi, hali siz aytgandek kipriga, qosh ko'ziga qarashidan u kelin uje 1 yil, 2 yildan keyin boshqacha bo'lib qolganini qo'shnilar ham sezadi. Bu u oila emas. Qo'shni ham sezadi bu narsani. Men shaxsan o'zim sezaman. Chunki mahallada yuraman, qo'shnilarning kelinini hali tushmasidan yigitlarni tanisam, tushgandagi kelinlarni ham taniysiz u. Shu kuzatuv ostida bilish mumkin. Xo'p, bu o'rinda to'g'ri, yigitda ham ayb bor, lekin asosiy bir ayolda. Yigitga uylanmagan, u har qanaqangi bo'lgan taqdirda ham u erkak. Ammo ayolchi, oldidagi farzandlarichi. O'sha sezib qilayotgan qaynanachi u ham ona ne umid bilan kelin qildi. Farzandi o'zidan ko'paysin deyapti. Nevara evara ko'rishlarni to'yini ko'ray deb inson kelin qiladi. Endi bu kelin qarab turib ko'zi tirik paytida eriga qarab turib xiyonat qilayotgan bilmagan holda go'yoki o'rtada sevgi paydo bo'ldi degan bahonalar bilan ming bir usuldan foydalanib ko'radi. Endi ko'z urishtiradi, qayerdadi uchrashar. Undagi uchrashuvga, undagi janjal to'polonga aylanadi. Lekin shu yigit uylanadimi degan savol turadi. Yo'q, uylanmaydi. Ey, olib kelgan choyingni. Mana. Namuncha kech qolib ketding. Qaynasinmi? Ayvo. Choy ichsam qiyin bo'lib ketdi. Rahmat. Ol. Bo'ladi. Ha, onajonis, tuzumisan? Rahmat, yaxshiman. Yaxshi tursan. Bordingizmi, adasi? Qayerga bordim? Magazinga? Nega boraman? Aytdim-ku sizga. Yashil ko'zli zirakni ko'rib keldingizmi, dedim-ku. Nima sabr qilib turgan? Oylagicha. Qachongacha sabr qilaman, adasi? Qachongacha? Ololmadim-da, to'g'ri. Nimaga olam? Siz doim ololmaysiz. Siz doim ololmaysiz. Oyjonga olib kelib, shunda cho'ntaklaringizga solasiz, bo'ldi, ola olmaysiz. Sen oldin Oyjonning yoshlariga yetib olgan. Sen ko'p narsa olib beraman. Sen ozgina sabr qil dedim. Qachon? Qachon Layloning erini olib berganini ko'rdingizmi? Ko'z-ko'z qilayotganini ko'rdingizmi? Ko'rsatdim-ku sizga men kechqurun ham. Qarang uni. Yana boshladingmi? Laylo, palonchi, palonchi. Qo'y ularni. Nimaga ekan? Meni ham orzu havosim bor. Men xohlamaymanmi turli tuman taqinchoq taqishni? Men senga yo'dim beraman. Kim senga olib beradi? Men sizdan so'ramayman. Laylaning eriga o'xshab Turkiyaga olib boringlar. Boqaymi yo senga narsa olib beraymi men? Siz doim olib bera olmaysiz o'zi shunaqa. Men senga olib beraman dedim. Hozirni sabr qil. Doim shunaqasiz o'zi. Bitta narsani iplab olib bera olmaysiz. Laylayib yuraverasiz. Onalik maqomiga kim erishtirdi? Ermi? Erni hurmatini qilish kerakmi? Butuni butun pir, mayib majruhi yarim pir deydi. Butunini endi qo'yavering. Erni pir darajasiga ko'targan. Erni hurmat qilgan. Oilada otani hurmatini bolalarga oshirgan. Hoy, adang keladi. Adangdan so'rayuz. Adang, adang deb turgan ayol albatta e'zozga loyiqdir. Endi bu ayol
hemen nazardan kaladı. Aziz Acım, kaçan ankaresen. Siz getirdim, nüme kurdum o zaman. Bu uyda nüme kurdum. He, nüme kaldıysan yine. İşlet var, kendiniz yok, başka var, kendiniz yok. Tençliği mi? Assalamu aleyküm. Yo, oturmayayım ben. Nüme gel. Kelinizi kalın. Balan, balan çıkı yaptı. Soru var mı Ayıcan? İri katın gepleşseyi bulmuyordum ha? Oladı. Gepleş var mı şimdi? Yerkekte şunaka muamele kıladı mı? Kanaka muamele kıldım Ayıcan. Her daim gideyim muamele. Karayın hazır gepleşiz diye. Tanıyızdı karayın. Kelinizi uzgarıp koyun onu. Öyle yapma. Benim senge gittim o günü. Nüme kıldım uzgarıp. Sizge yetkenim mi? Şu takınçağa birin digenim mi? Mayla ben soramadım şu takınçağını ya. Bazı yıkla babıramız. Ama senge oberemez olmak yok. Sal pastora yürgen. Mesela oberemez azgın sabır kıldı olmama senge. Onun hayası yok o kelimle. O hemen her şeyde kadar. Çünkü aileye hıyanat kılışkı gittim ondan hemen her şeyin kutsaydı bu. O vatenge hem hıyanat kıladı. Cigerge hem hıyanat kıladı. Atanege hem hıyanat. Aileye hıyanat kıldım. Boldu o hıyanat kıladı. Kılı uğradı o. Endi bor haqiqatni aytsangiz, buni tanuvradi ham. Eri yer qiladigan ham ayol, qaro yer qiladigan ham ayol. Ayol kishi o'zini zaifligini, noto'g'ri holatlarini sezmaydi. Vaqti kelsa qaynona qaynotasiga yoki eriga nisbatan bo'lgan muomalasi o'zgaradi. Oilada yashash jarayonida uni fe'li o'zgargani darrov sezila boshlaydi. Kelinidagi o'zgarishdan cho'chigan qaynona yaxshi niyatda qudasini vaqtida ogohlantirishga urinadi. Ammo qora qo'ng'iz ham bolasini oppog'im deydi degan gap bor. Assalomu alaykum quda. Tinchlikmi nima gap? Shoshib ishga ketyapdim. O'shaning uchun o'yga taklif qila olmadim sizni, Qudajon. Nima gap o'zi? Tinchlik emas, Quda. Buni telefonda ham, ko'chada ham gaplashadigan gap emas o'zi aslida. Yo'q, lekin endi shoshib turibman deganingiz uchun mayli, sizga shu ikki og'iz aytib keta qolay deb to'xtadim. Odamni qo'rqitmang, Qudajon. Tinchlikmi? To'g'risini aytaymi? Umuman qizimiz o'zgargan. Qanaqasiga? Qizingizchi? Umuman boshqacha holatga tushib qolgan. Qo'lidan telefon tushmaydi. Keyinchi umuman kiprik ulab oladimi-ye? O'ziga araqa taraqa berib, hozir o'g'limni olib kelaman deb chiqib ketib, shu bilan 3 soat, 4 soatda kirib keladimi-ye? Ay, Qudajon, ey, ha yoshlar pardoz qiladi. Endi shu pardozni o'zgargan desangiz bilmadim-a, Qudajon. O'zim o'rganay sizdan. Telefonda gaplashib necha marta ovqatlarni kuydirib yubordim. Kuyovim bilan gaplashayotgandir balki, o'g'lingiz bilan gaplashayotgandir, Qudajon. Hiring, hiring, hiring qiladi. Pichirlab gaplashadi. A o'rtog'im bilan yo o'g'lim bilan gaplashsa, ochiqchasiga gaplashmaydimi? Menchi, men qizingizga ishonmay qo'ydim. Mana shu to'y o'tdi, to'ydan buyog'igacha umuman o'zgargan. Voy, unaqa demay, Quda, qizimman, bilaman-ku fe'lini. O'zim tarbiya qilgan qizim bilan xotga bo'lmasam, nahotki o'zgarsa mana 3-4 yil bo'ldi kelin qilib olganimga, to'g'rimi? Shundan buyon biron marta sizga qizingiz haqida hech gap gapirgan emasman. Shu bilganligim uchun, hozir nimanidir sezganligim uchun sizga kelib ogohlantiryapman. Qizning onasi qizni olib oldiga maslahatini berish kerak. Qaynona uydagi muhitni eshitgandan keyin qizning onasiga murojaat qilgan. Murojaat qilgandan keyin uni hayoti saqlanish, ikkita yosh hayoti buzilmaslik uchun qizning onasi qaynonam bilan opa-ukadek bo'lib, ikkalovlar bir murosaga kelishlari kerak. Shu ikki yoshi hayotini saqlash maqsadida. Boshi bir ko'chaga kirib qolgan kelin xom xayollar og'ushida. Ko'ziga na eri, na farzandlari ko'rinadi. Uning bu o'zgarishini hatto qaynotasi ham sezib qolganidan bexabar. Kelinimizchi o'zgarib qoldi dadasi. Bilyapsizmi o'zingiz? Sezyapman lekin men ham ozgina. Sezmayapsizmi? Ko'rmayapsizmi? O'ziga araqa taraqa berib, keyinchi umuman o'g'limizni hurmat qilmay qo'ydi. Bilmadim, sal sezyapman men ham. Oldingi xatti-harakatlardan keyingi harakatlari ozgina boshqacharoq bo'lib qolyapti. Ko'nglim bir nimani sezyapti. Ozgina xushyor bo'ling endi, bular hali yosh. Kelinligi sarqali, endi men gapirsam bo'lmaydi endi. Voy, men necha marta gapiryapman. Voy, noligani noligan. Voy, u narsa yo'q, bu narsa olib bermaydi. O'g'lingiz topish tutishi yomon. Voy, tavba qildim.
Ha, umuman o'zgarib ketdi bu. Ha, nima kamchilik bor aka? Yegani oldi, yemagani ketinda. Kiyimlari ham, mana kiyimlari ham rang-barang bo'lsa. Kuni qudam bilan gaplashdim. Borib qudamga aytdim, tushuntirdim, mana shunaqa shunaqa bo'lyapti. Qiziq, umuman o'zgardi. Ya kipriklar ulab olyapti. Nima deyapti shuna? Ya ko'chaga chiqib 4 soatlab yo'qib ketyapti. Desam, "Voy, siz meni qizimni undo deyapsiz, bunda bo'lmagan gap. Mani qizim shunaqa yaxshi, palon, shu faqat bolasini yo'qlar." Ana kuni o'g'lingiz ham qayerdan kelyapsan deb qoldi, qulog'im chalinib qoldi. Bog'cha dedim, bog'chaga bormagan ekan. O'zi olib ketdi o'g'lingni nevaramni. Qadam bosishi noto'g'ri bo'lib qoldi. Bilmadim, ish qilib Xudoni o'zi saqlasin. Rosa qo'rqayapman. Yo'qshar bo'lmasa bo'lmaydi. Yana borib Xudoingizga borib, yana sekin yotig'im bilan tushuntiring. Lekin men shu narsani guvohi bo'lganman. Kuyojora kelin yanga o'rtaga tushib o'ynaydi-yu, nikoh to'yladi. Shunda keyin shu narsa ovozi bo'lib ketgan. Voy, palonchini to'yida ikkalovlari o'ynashgandan keyin telefonlashib, ikkalovlari gaplashib yurishgani haqida. Mana yaxshi nima deydi? Kuyov tomon ham ali sevib, sevilib anaqa qilgan ekan. Kelin ham yaxshi joyi ana farzandi ekan. O'rtaga kattalar tushib, bular qovushib ketdi. Lekin endi qovushmaydiganlari ham bor-da. Sabab shu yengillik. Asosan telefon. Voy, Shokat aka qatti ekan, telefon qilsammikin? Soat necha bo'ldi? O'zlar o'tiribdi. Alo, assalomu alaykum. Yaxshimiz, charchamayapsizmi? Nima qilasiz? Aniqa, aytmoqchi edim. Ha. O'zim ham sizga aytmoqchi edim. Qatta ko'rishmoqchimiz. Sergelida. Uch kundagi joydami? Voy, burger juda ham yoqdi demanga. Yaxshi tayyorlashar ekan, go'shtlari ham yumshoq ekan. Sergeli burger dedingizmi? Voy! Nima yengili? Voy, orzuyim-ku. Ertalab hozan lapashang erimga yetib o'tirdim. Sizdan so'rayapmanmi? Turkiyaga borishga meni olib bormayapsiz-u deb turdim. Voy, 10 kunga. Bir umrli orzuyim lekin. Ojonga nima deyman? Onamga nima deyman? Elmayli birga bahona toparman. Hech noto'g'ri yo'lga yurib, yomonlik qilib, erni aldab, xonadonni xonavayro qilib bir narsaga erishgan ayolni mana 74 ga kirdim men, ko'rganim yo'q hali. Itdan battar xor bo'lsa bo'ldi o'sha ayol. Lekin el yurtda aziz bo'lani yo'q. Nechida ko'rishamiz? Soat necha hozirga qarab oling. 20 minutda boraman, uyda odamlar bor-da, hozir oyjonimga bahona qiling. 20 minutda boraman, xo'p? Xo'p bo'pti. Ha, qizim, nima ko'ryapsan? Oye, bormisiz? Ketishim kerak. Oyjon telefon qildilar. Uyga borib ovqat qilishim kerak. Menga qara qizim. Bir pas sabr qilasan endi. Qudamga o'zim telefon qilib aytaman. Hozir bir tomosha ko'ramiz. Sen sabr qilgin. To'xta, to'xta, men pasaytiray. Qanaqa tomosha? Sabr qilsang bilasan. Oyjon? Yusxon, yaxshi o'tiribsizmi? Kinay tuzumisiz? Rahmat. Sizga ham qara olmadim. Oyjon, menga Mustafoni repetitor telefon qildi, nima beringiz. Hozir tez keling, gaplashib olamiz. Hujjatlarida kamchilik bor deyapti. Bormasam bo'lmaydi. Keyin borib kelaman. Maylimi Oyjon? Xo'pmi? Mayli. Buni to'g'ralarini to'g'rilab qo'ydingiz. To'g'rilab qo'ydim hammasini. Yusxon, kuyov bolaga salom bering. Rahmat, Kinay. Xo'p, rahmat. Xo'p, Oyjon, o'zingiz kuzatarsizda? Mayli, xo'p. Yaxshi bo'ling. Kinaymi? Kiyimlari boshqacha bo'lib qoptimi? Menga qara qizim. Tez Qudaxolanga telefon qil. Bo'l, bo'l tez bo'l. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Bo'l tez tez bo'l. Ha, oysiga qiling. Tezroq. Qostofa. O'zingiz gaplashasizmi? Ha. Mana. Alo. Ha, assalomu alaykum Quda. Manman. Hozirchi kiyinib tayyor bo'lib turing. Biz hozir sizni olib ketamiz bir joyga. Yo'q, tayyor bo'lib turing. Bormasangiz bo'lmaydi. Boraydirgan joyingiz. Juda tinchlik. Birga borasiz, ko'rasiz, o'shanda bilasiz nimaligini. Bo'ptimi? Biz yo'lga tushyapmiz. Tayyor bo'lib turing. Bo'pti. Menga qara. Sergeli burgerni bilasanmi? Burgermi? Ha, burger. Ani yo'l yuzida-ku, bilaman. O't
tiz bu. Uşitke boramız. Tinçliyim ayı. Kim yünge uzun cuna tuvaraman. Bu. Maş kineyini çi? Kineyini. Makt kineyim ge. Bir bina yürüp tuku. Hursan bu yürüp tuku. Borsan kurasan da hursan bu yürganını. Adam gibi işler. Kızım. Ayca. Anay oradasın. Kızım sen misin? Nana. Kurup koyayım. Bolam. Onun orgusu bolam. Ya. Sen şu niyetle de kotlayamam mı bolam? Mam. Kuzlar korbosa bomiydi mi şunu korbunca bolam? Onun orgusu kızım. Ma. Bunu mı kıyani? Ayca mı? Gülde oylan. Bolların çi. Kuzunca korunmadı mı? Sen çi. Sen kattı kuzun. Ona kechasi bilan telefon qiladi. Siz meni xolijonimga qo'ymadingiz-ku. Telefon ko'tarmasa men sizga necha marta aytdim quda. Telegramdan qo'ymadingiz. Kirmadingiz. Ishonmadingiz. Mana ahvoli. Siz sababchisiz. Siz qildingiz. Telefon qilib bizni qo'rqitdingiz. Meni chaqirib qo'ymadingiz-ku siz. Siz sababchi. Mashni ko'rishing qarzi. Mani qildingiz. Sizdan qo'rqitdingiz. Siz qildingiz mani. Siz mana oilamni buzdingiz mani. Mani yo'ldan qurdingiz siz. Nimaga ishonmang? Oğlum seni kançalı yakışık görürdü. Şarmanda kıldın. Yetmeyat oldu sana. Mahalle kuydu şarmanda kıldın. Yurtadı da şarmanda kıldın. Şunca yıl yıkkan obroyumunu bürdün kıldın bolam. Kızız o sükeldi ben. Kız bana halı canlıya koymadın. Bu uzun sükeldin ki ben. Ne mi hükümet koymadın? Mahalle kuyordu da nüme diye odam buldum. Nüme kıyayın bu bolam. Nüme kıyayın. Dırılayın korket. Bu bana bolam. Vakitli geledi. Barmağını çişliydi. Onda uzun faydası yok. Bolalar hem yüz o'giradi o'z-o'zidan, hatto ajratib oladi bolalar. Hozir yoshroq bo'lishi mumkindir. Bilmas. Onam deb yopishaverar. Keyin o'zi ajratib oladi. Oqqa-oqqa, qorani-qora. Onam mashina shu noto'g'ri xatti-harakat qilmaganda balki men ham palonchi o'rtog'im ota-onasiga o'xshab yaxshi yashayotgan bo'larmidim. Hiç kim bizani qo'limdan ko'rsatmagan bo'larmidi, xayoldan o'tkazadi. Lekin hayotda agar bo'lsa, falonchini o'g'li nimaga kelding san? Bor o'yinga borib haydab olgan holatlar ham bo'lishi mumkin. Chunki odamlarni el og'ziga el tutib bo'lmaydi. Bu kelinimizni o'zini tutishi, qayerdadir uchrashuvga borishi har qanaqangi holatda chegaradan chiqib ketdi. Lekin yana aytaman ular turmush qurmaydi. Shunchaki orasat bo'ladi, faqat oilasini buzilgani qoladi xolos. Ikki o'rtada, ikkita oilada bu notinchlikni keltirib chiqaradi, farzandlarining ko'zini yoshiga olib qo'yadi. Afsus, afsus. Kaltabillik yoki xudbinlarcha o'z nafsiga qul bo'lish. Kelinning maqsadi ayon, u boyvachcha yigit bilan ko'ngli tusagan joylarga borish, tilla taqinchoqlarga burkanish, ba'zi xonandalarning kliplaridagidek arabacha sumkalarni yetaklab, yevropacha kiyimlarda qayerlargadir samolyotlarda parvoz qilishni orzu qildi nazarimizda. Albatta, yengil-yelpi hayotni tarannum etayotgan har qanday ko'rinishlar ertasini o'ylamay ish ko'radigan qiz-juvonlarning xayollarini to'zg'itib, real hayotdan yiroqlashtirishga, oqibatda muqaddas oilasini barbod bo'lishiga olib kelayotgani haqiqatdir. Ota-bobolarimiz e'tirof etganidek, bu vaziyatda ko'proq norasida go'daklar aziyat chekadi. Kattalarning o'ylamay bosgan qadamlari qurboniga aylangan begunoh farzandlarda nima ayb? Shunday ekan, unutmaylik. Oila ustunlari bo'lgan ermi, ayolmi, har bosgan qadami nafaqat o'zining, balki ota-onasi, qora ko'zlari taqdirini ham hal qiladi. Xalqimiz so'nggi pushaymon o'zingi dushman deb bejiz aytishmagan. Shunday ekan, orzu-havas deb baxtingizni boy berib qo'ymang. Thank you.